Tağam qalayla. Yo, tağam. Hop, hop, hop. Bağdat yo'limiz qoladi, o'shanga omonatlar bor edi. Menga Bobirjon aka bir qator aylanimiz omonatlar. Yo'q, urinmang. Urinmang, urinmang. Kimlar? Qash qaynoq nonlar. Yotgan nonlar mana issiq qona. Rasa sog'ingan obunachilarimiz hozir sog'indimi, issiq nonlar deyapti, hozir chatda boru. Ben yoshligimda boru, ayib qilib yurmaysizlar, qani ko'p yildir. Boru, ayam non yoqsalar, yur bo'lmay. Kısır kısır kısır. Avvalan bor assalomu alaykum, hurmatli Oxun vlog kanalini kuzatib kelayotgan barcha yurtdoshlar, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli baland obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar, tinchmisizlar? Assalomu alaykum azizlar. Oxun vlogda qo'llab-quvvatlab kelayotgan Dilmurod akamizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan qadri baland bo'lgan qadrdonlar, omonmisizlar? Kim ko'rishmadingiz buni? Kim ko'rishmading? Ko'pchiligingiz qayoq qolib qoldinglar ikkovingiz birga. O'sha o'rgangan odamni ayrilib qolsa boshqacha bo'lar ekan. Xudo xohlasa birgamiz yana azizlar. Hozir biz Bag'dod tumanidamiz. O'zingizlar bilasizlar, bu yerda barchalarda e'tiboringizga tushgan jiddiy oila, ya'ni devona qishlog'idagi tog'amiz oldilar ekanding. Boshqa joyga kelib qoldim, adashib deshgani. O'sha tog'amiz oldilariga keldik. Bu yerga kelishimiz sababi oyoq kiyim bor ekanlar, xabaringlar bor Rossiyadan bizga. Ashaddiy bo'lgan obunachimiz Nigora opamiz ko'plab proyektlarimizga o'zlarining qismlarini qo'shib kelishayotganda oyoq kiyim yuborishgandi Murdaga. Hozir Botir kel birlar 3 ta joyga kirotamiz. Birinchi mana shu tog'amiz xonadonlari bo'lsa devona qishlog'ida, keyingisi ko'zga o'qiygan kelinchagi. Keyin Chorindi qishlog'ida ham kirib o'tamiz. Oyoq kiyimlar bor, ularni o'z egalariga tarqatib ketamiz. Albatta, mana shu opamiz juda ham ko'pchiliklarni o'yladilar. Mana axlatxonada oila ishlagan ustalarning hammasini, qolaversa bu yerda eski proyekt, yopilgan proyektdagi insonlarni ham har birlarini o'ylab, nomma-nom qilib sovg'alarini jo'natgan ekanlar. Xudo xohlasa kirib, endi u biz uchun omonat. Albatta mana shu omonatlarga xiyonat qilmasdan o'z egalariga vaqtida topshirishga harakat qilamiz. Sherik, o'z yaxshimisiz? Assalomu alaykum, hurmatli Oxun vlog kanalini ashaddiy obunachilari. Ovozni qarang, ovozni. Bolalardan bloger chiqadim obunachilar. Ovozni qaranglar, bu tembiriz buzvoryapti-ku. Ayyo'g'e. Qirib. Mana azizlar o'sha uy. Xabaringlar bo'lsa, hozir endi tandirga o't yoqishyapti ekan. Yonyapti tandir. Qancha? Ha, qizyapti. Issiq nonlar. Hali biz kelganimizni bilishmaydi. Bilishmaydi. Kirib topshiramiz, kutilmagan tashrif bo'layotgan bugun. Albatta, tushamiz bo'lmasa kirib omonatlardan azizlar topshirib chiqamiz. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisizlar? Mashta adiyolan bor edi, kimga edi? Kim mashta adiyolan deb ko'rishim keladi. Yo'q, svarka apparatammi? Olganmiz endi jamoaga. Qatta ish bo'ladigan bo'lsa svarka ishlari ana shuni o'zimiz bajaramiz, to'g'ri. Ha, bu ali yodgor ekan, kiygan kaskata, robot erkak. Robot kaskata. Robot. Kiramiz. Obunachilar, oyoq kiyimlar. Nima chaqiramiz? Opa, yirtiq tapishkalar bormi? Shay eshikni ochib. Chachvar. Nima qilyapsiz? Qo'ygan uni paketdan olmayapsiz-a? Tog'a! Yo, tog'a! Kim bor? Ya assalomu alaykum. Zins opa, tanjoyingiz sog'mi? Kichkina o'tirasizlarmi? Sog'lar yaxshimi? Ha, bir hozir yo'limiz tushdi, bir xabar olib o'tib ketaylik. Rahmat, tinchmisizlar? Ha, to'g'ri. Assalomu alaykum. To'g'ri. Aka, o'z qanonlar yo'q yaxshilar.
Ne gene Katta bu qani. Katta bu vaqt berishsin. Yura da. Katta chaqirmoq ha, rahmat. Xudoga shukr. Qizlar qanday bo'layotgan biz ketganimizdan keyin yashash? Yaxshi, zo'r. Zo'rmi? Xursandmisizlar? Kecha kelmoqchi edik, vaqt qilib kela olmadik. Bayram bilan bir tabriklab ketaylik. Ayollarni deb. Keling xola. Yuzingizsiz. Tanjonsiz sog'mi? Keling xola, yaxshimisiz? Yaxshi, yo'qdimi nima anlaykanmi? Ha, rahmat. Salomat qolishdanmi? Tabriklar, hammasi sog'lig'ingiz bilan. Assalomu alaykum. Mina, yuzingizsiz. Yo, tog'am, o'zimizni tog'am. Bir tiziga har kuni Anvarjon deydi, telefondan yo'q gaplashgan. Opam ham yaxshimi-la? Yo, qizlaringiz. Yaxshimi? Yuragimiz choyqan. Xo'p, xo'p, qoling. Shunaqa chiqib ketishgan sentrga. Nozima, o'sha nima, o'zining usta shart yo'nalishi bo'yicha o'qishda. Yaxshimi o'qishlari? Tizik, ha, serovda o'sha. Qishlar qalay o'tkizdilar endi? Xudoga shukr, yaxshi. Yaxshimi? Adashmasam 2 oy oldin ko'rishganmiz, osha ketayotganimiz qaytib bo'lmadi, biz takemadi chin. Qorakala kelib turishdi onda-sonda. Ha, yo'q, kelishdi onda-sonda. Ha, qorakala kelib turishdi. Biz endi umuman kelganimiz yo'q edi bu tarafga. Tan joyinglar sog' bo'lsin. O'tiringlar. Yo, biz ham qaytamiz. Shu omonatlar bor edi, berib ketaylik deb. Rossiyadan Nigora opamiz, mana shu oilaga obor bering Boburjon deshkandi. Sizga Azim opaga jurnalist bo'laman degan qiz Nozima Xonim ismlari. Ana shu qizga Xudo xolasi ular haqlariga bir chiroyli duo qilib qo'ysiz endi biz qaytadi boradigan joylarimiz ko'p. Mana kattasiz. Ehson qilgan shu obunachilarimiz. Allohu akbar. Allohu akbar. Sizlar ham yaxshi yuringlar. Mashina ishlayaptimi? Ha, zo'rmi? Dastur uzilib qoldi-da. Bitta yerda siz, bitta kelin vazifasini bajaring. Ha, yaxshi. Yaxshi. Nozimaxon, har kuni bu alikim, obuna dilmotganda ba'ziga hozir bizni ko'rayotgan obunachilarimiz yangi qo'shilganlar ham bo'lgan shu 2 oy ichida. Shunday ichkarini ko'rsatib bersa, eski holatda ham qo'yib bersa, nihoyatda bir albatta qanday o'zgarishlar bo'lgan bilishadi. Obunachilar juda ham achinarli holat edi bu. Mana ko'p yordamida, sahot pesha bo'lgan insonlar yordamida shu natijalarga erishdik. Allohga shukr, qo'llab-quvvatlaysizlar aziz obunachilar. Yerim ana tandirda qaynab tandir turdi. Men yoshligimda boru, aybga buyurmaysizlarmi, qani ko'p yirdim. Bora, ayam noyoqsalar, yugur bora. Qisir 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 qiladi-da sovigandan keyin. Bo'ldi. Ko'kirindim. Bismillahir rohmanir rohim. Sherga. Solingdan. Va Xitoyliklar mikrofon qo'yib yurib, atilab ali. Qarshadi ovoz. Bizda mikrofon qo'yish. Jivoy bizda, hamma yo'q. Shuni hali g'asib g'usurini sug'urib turib bitta ishlasangiz o'zi g'asib g'usur. Omon rozi bo'lasiz, hali bundaqasini oldim. Yaxshi ko'raman-da. Voy, yo'q, mana sug'man, mana kenglar. Voy, azizlar, o'zbegimni qash qaynoq nonlar. Yotgan nonlar mana issiqqina. Rasa sog'ingan obunachilarimiz hozir sog'indimu issiqqina nonlar deyapti, hozir chatda boru. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Kelinglar, qaytamiz biz ham.
O'shanga bir hozir. Bugun sig'inaman. Hop. Bog'dodga yo'limiz chiqib qoladi, o'shanga omonatlar bor edi. Senga Bobirjon aka bir qator aylanib ushbu omonatlar. Yo'q, urinmang. Yo'q, urinmang. O'zlaringizlar. Yo'q, urinmang opa. Biz o'zbegimiz mana shunaqa mehmon do'sti. O'zida yo'q bo'lsa ham shu ilinadi. Mo'n qarang, ko'chatlar. Ana kesilibdi-yu biz ekkan ko'chatlar. Bu paynet. Og'am, o'tgan paynet. O'zi bahoriy ishlar boshlanib, qo'ni qo'shnilar ham agarotlar chopib, go'nglar sepilib, tomorqada ishlarni boshlashibdi. Ko'chatlar kim kesladi ko'chatlarni? Ko'chatlarni. Kim kesladi? O'zingizmi? Jiyanlari. Bobur aka bor edilar. Bobirjon, siz men qachon keldingiz? Bobirjon. Jiyan Bobirjon bor-ku, o'sha Nazima qo'li tegganda. Nimaga keldi? Endi ekamiz Nazima ketkizlar, shuna qilib qojirg'ilarni teryapti ukalari bilan birga. Kartoshka degan narsa endi. Pomildori, shu ro'zg'ora kerak bo'ladigan narsalar. Ertaga 3-4 yildan keyin mevaga kirib qolsa, bodamida? Bodam. Hali u. Buni mevasini olsangiz keyin. Bir kilosi ozi qancha? 20 ming 25 ming o'rtachasi, xomi 20 ming 25 ming bo'lsa kerak bo'ladi. Ha, bodam. Bittagi xudo xolasi zo'rib qoladi. Bo'lmasa, tog'am kelsa, katta salomimizni yetkizing tog'amga. Kelib ketishdi deying. Endi o'sha omonatlar borsa keyin tarqatib yuribsiz-da. Mayli, sog' bo'ling. Ha, yaxshilar, Anvar aka ham. Hammalari zo'r. Hammalari yaxshi yurishibdi. Tinch. Ular endi hammasi ish bilan, o'zini ish bilan hammasi. Senga bir ana qilib o'tib ketaylik, xabar olib o'tib ketaylik. Kamchiliklar bo'lmayaptimi axir? Hamma yo'q yetarlimi? Xursandmisizlar? Tog'a xursand, qizlar xursandmi? Ha, biz ham xursandmiz. Obunachilar ham xursand bo'lmasam. Sog' bo'linglar. Birorta gap so'z bo'lsa, kamchilik bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Bobirjon telefoni bor. Anaqa muammo bo'lib qolsa, telefon qilsalaringiz, xudo xolasa, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz o'rgan yoshga. Mana azizlar, ko'ryapsizlar, xonadon juda ham xursand. Bugungi kunda mana mazza qilib, mana shu xonadonda hayotni davom ettirishyapti. Avvalo barcha mana shu xonadonga ozmi ko'pmi ihson qilgan, yordam bergan barcha yurtdoshlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Yana bir bor e'tiborlaring uchun rahmat azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr deb qolamiz azizlar. Sog' bo'linglar, xayr.